Endi xorg'lar, charchamayapsizlarmi, obunachilar? Sizlarga mana yangiliklarimiz kelgan. Отработка pechkalarimizni yangi stillari. Yoqasiz, qiynalmaysiz, qiyinchilik bo'lmaydi yoqayotganingizda. Teplisangiz bo'lsa teplisangizga, ustaxonangizga qo'yib qo'yasiz. 1 litr, 2 litr отработка quyasiz, anchagacha yoqqancha esdan chiqib qoladi buni. Issiqqina bo'ladi, teplisalar hamma yo'q, bodring ekasimi, pomidor ekasimi, xohlasangiz birorta ustaxonangiz bo'lsa, ustaxonangizda bir qo'yib qo'ygani, klientlar issiqroq o'tirgani, o'shalarga mo'ljallangan narsamiz bu mana. Ko'ring mana. Maktubdan yoq quyib yoqasiz, bo'ldi. Shu toshlatib qo'yasiz, ko'proq olsangiz ko'proq расход qiladi, ozroq olsangiz ozroq расход qiladi. U endi xonani haroratiga qarab. Keyin ekonom pechkalarimiz ham bor mana xohlaydiganlarga. Ekonom pechkalarimizni mana yangi ulkan tayyor mana. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudosi yetkazib olib borib beramiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Layk, подписка lar esdan chiqmasin. Shu pechkalarga omadi gap yo'q.